Washingtonga joylashgan Uyg'ur kishilik huquq qurilishi ogohlantirib, Sharqi Turkistondagi yig'ilish lagerlarining nachar tezlik ahvoli koronavirusning tarqalishini tezlashtirib, o'lganning ustiga tepmak degandek ish bo'lishi mumkinligini bildirdi. Uyg'ur kishilik huquq qurilishi Amerika davlat axborot klubida o'tkazgan axborot e'lon qilishig'ida koronavirusning Sharqi Turkistondagi qayta tarbiyalash lagerlarida tarqalishi mumkinchiligidan ogohlantirib, Xitoy hukumatiga atalmish tarbiyalash markazlarini taqashga murojaat qildi. Xitoy rasmiy bayonotlarida navbatda Sharqi Turkistonda koronavirus bilan yuqumlanuvchilar soni 76, o'lganlar soni 2 deb e'lon qilgan bo'lsa-mu, lekin rayonda yurgizilayotgan qattiq ayirib siyosiy va ommaviy taratqularda tarqalgan uchurlar Xitoyning amaliy ahvolini yoshirayotganligini isbotlamoqda. Uyg'ur kishilik huquq qurilishining raisi Ömer Qanat mundaq dedi. O'tgan oyning boshlarida Xitoyda koronavirusi tarqalishga boshlaganda, muajiratga Uyg'urlar virusning yig'ilish lagerlariga tarqalishidan andish qildi. Germaniyalik Uyg'ur masalasi mutaxassisi Adrin Zeynir aytganidek, koronavirusi Sharqi Turkistonda Uyg'ur uchrayotgan kishilik huquq tajovuzchilariga yangi krizlarni olib keldi. Xitoy Qo'rg'os chegara eg'izining taqilish muddatining yana 15 kun uzatganligi haqida uqtirish chiqardi. Rasmiy hukumat hujjatida ko'rsatilishicha, Wuhanda o'tirg'i chiqqan yangi tipli koronavirusi sababli Sharqi Turkiston bilan Qozog'iston chegarasidagi Qo'rg'os xalqaro savdo markazining taqilish muddati 2020-yil 15 martgacha uzartilgan. Qo'rg'os iqtisod taraqqiyot rayoni ishxonasining uqtirishida savdo markazining ochilish vaqtining ahvoliga qarata ayrim uqtirish qilinganligi aytilgan. Kuzatuvchilarning qarashicha, Xitoy koronavirusning tarqalish sur'atining tushganligi, ba'zi ish o'rinlarida ish boshlanganligini, uydan chiqmaslik cheklamasining qisman amaldan qoldirilganligini aytish orqali masalani burashga urinsimi, lekin Xitoy uchun millionlab kirim kiradigan Qo'rg'os savdo markazi qatorliq muhim o'rinlarning taqilishi vaziyatning jiddiyligini yana bir qatim ko'rsatib berdi. İtaliyada koronavirusi bilan o'lganlar soni 29 ga yetdi. Xitoydan Osiyoga tarqalgan bu virus Italiya orqali Yevropani andishiga solmoqda. Italiyada koronavirusi bilan yuqumlanuvchilar soni 1049 ga yetgan bo'lib, yuqumdorlar soni jihatda 3-o'ringa o'tdi. Shuning bilan birga, texnik koronavirusi bayqalmagan poytaxt Rimda sayohat kasbidagi zakazlarning 90%ning amaldan qoldirilganligi bildirildi. Xitoyning Wuhan shahrida o'tirg'i chiqqan bu virus Yevropada tez tarqalayotgan bo'lib, yangi bayqalgan Gollandiyada yuqumdorlar soni 6 ga chiqdi. Yuqumlanuvchilar soni ko'p bo'lgan davlatlardan biri bo'lgan Eronda yana 9 kishi virus sababli hayotidan ayrildi. Buning bilan o'lganlar soni 43 ga, yuqumlanuvchilar soni 593 ga yetdi. Iran parlamentining bayonotchisi Asadulla Abbasi 5 nafar parlament a'zosida virus bayqalganligi bildirildi. Yana bir tarafdan Amerikada koronavirusi sababli tunji o'lim voqeasi yuz berdi. Amerika bilan Taliban Afg'oniston tinchlik musobaqasining boshlanishi bo'lgan kelishimga imzo qo'ydi. Amerika bilan Taliban orasidagi tinchlik kelishimida Taliban rioya qilgan shart ostida Amerika va ittifoqdoshlarining 14 oy ichida Afg'onistondagi askarlarning hammasini chekindirishi tavsiya qilingan. Bu kelishim Taliban va Kabul hukumati orasidagi dialogni oshirish va 18 yillik Amerika-Taliban urushini oxirlashtirishni maqsad qilgan. Qatar poytaxti Dohada o'tkazilgan marosimga Amerika tashqi ishlar ministri Mike Pompeo, mudofaa ministri Mark Esper, Talibanning qurg'uvchilaridan Molla Abdulg'ani Baradar, Afg'oniston prezidenti Ashraf G'ani va NATO bosh kotib Stoltenberg qatorliqlar qatnashdi. Malaysiyada 94 yoshlik Mahathir Mohamad bosh ministerlikdan istifa bergandan keyin o'rniga keladigan kishi e'lon qilindi. Malaysiya podshohi sobiq ichki ishlar ministri Muhiddin Yasinni bosh ministr qilib tayinladi. Malaysiya podshohining Yasinni parlamentdagi ko'p sonli a'zoning qo'llashiga erishalaydi deb qarag'anligi bildirildi. Mahathir Mohamad 24 fevral istifa bergandan keyin podshoh tarafidan muvaqqat bosh ministerlikka tayinlangan edi.